yigirma to'rtinchi bob madriddagi qirollik saroyidan 200 metr naridagi almudena sobori yepiskop valdespino bir zum nafas olishdan to'xtadi u hanuz shohona libosda kompyuter qarshisida qotib o'tirar bilbaodan uzatilayotgan jonli efirdan tila kalimaga kelmay qolgandi bu eng katta yangilik bo'ladi valdaspino global media allaqachon o'z ishini boshlab yuborganiga guvoh bo'ldi ko'zga ko'ringan nashrlar taniqli diniy ulamolar va olimlarni kirsh kashfiyotini muhokama qilishga taklif qilardi hamma Edmund kirshni kim va nima uchun o'ldirgani to'g'risida har xil taxminlarni ilgari surmoqda edi tez orada media bir ovozdan kimdir kirshning ixtirosi dunyo yuzini ko'rishiga yo'l qo'ymaslik uchun shunday yo'l tutdi degan qarorga keldi ancha muddat o'ylanib turgan valdespino qo'l telefonini olib kerakli raqamlarni terdi ravin kyovesh birinchi gudokdayoq javob berdi qanday dahshat qichqira yozdi ravin hammasini ko'rdim televizordan darhol hukumat vakillari bilan aloqa o'rnatib ularga bilganlarimizni aytmog'imiz zarur ravvin dedi valdi spino qat'iy ovozda voqealar rivojining dahshatli tus olganiga qo'shilaman ammo biror chora ko'rishdan avval yaxshilab o'ylab ko'raylik o'ylaydigan hech narsa yo'q hozir tutaqib ketdi ravbin ko'rinib turibdi kimdir kirshning kashfiyotini fosh etmaslik uchun xunrezlik qilmoqda saidning o'limida ham ularning qo'li borligiga ishonchim komil ular hoy nahoy biz haqimizda ham yaxshi bilishsa kerak endi bizga navbat keldi hukumatga borib kirsh bizga ko'rsatganlarini aytish ikkimizning axloqan burchimiz axloqan burch istehzo bilan so'radi Valda Spino. kashfiyotni ommaga yoyish orqali hech kimda jonimizga qasd qilishga sabab qolmasligini o'ylagandirsiz balki xavfsizligimiz ham muhim albatta e'tiroz bildirdi rabbin ammo dunyo oldidagi axloqiy burchimizni unutmasligimiz kerak kirshning kashfiyoti fundamental diniy e'tiqodlarni shubha ostida qoldirishini anglab turibman shunday bo'lsa ham uzoq yillik umrim davomida bir haqiqatga guvoh bo'ldim ishonch hamisha yashab qoladi hatto eng dahshatli qiyinchiliklar ham ishonchni olmaydi. kirshning yangiligini oshkor etsak da e'tiqod saqlanib qolishiga shubham yo'q sizni tushunaman do'stim imkon qadar bosiqlik bilan gapirishga harakat qildi yepiskop ovozingizdagi qat'iylikni sezdim fikringizni hurmat qilaman ravvin bilishingizni istardimki men ochiq muhokamaga roziman kashfiyotni dunyoga oshkor etmoqchi ekanmiz keling bu ishni birga qilaylik tong yorishganda g'urur bilan dahshatli qotillikdan cho'chib emas balki shon sharaf himoyasi uchun keling harakatlarimizni yaxshilab o'ylab yangilikni qanday qolipda dunyoga yetkazishni rejalashtiraylik kiyovesh sukut saqladi uning og'ir nafas olishi valdaspinoga eshitilib turardi ravvin gapda davom etdi yepiskop ayni damda eng tashvishlanarli masala bizning xavfsizligimiz qotillarga o'ralashib qoldik ko'rib turibsiz agar odamlarning e'tiborini o'zingizga jalb qilsangiz aytaylik hokimiyatga yoki televizorga chiqsangiz buning natijasi xayrli tugamasligi mumkin saroy ichida meni yaxshi qo'riqlashadi lekin siz siz budapeshtda yolg'izsiz shubhasiz kirshning kashfiyoti hayot mamot masalasi ekani aniq iltimos xavfsizligingizni ta'minlashga izn bering yehuda kiyovesh hayron bo'lib so'radi madriddan turib meni himoya qila olasizmi qanday qilib qirollik oilasi menga xavfsizlik xizmatini taqdim <imitation> etgan eshikni hech kimga ochmay uyingizda o'tiring qirollik gvardiyasidan ikkita agentni yuborib sizni madridga olib keltiraman bu yerda qasrda xavfsizligingiz kafolatlanadi ana shunda siz bilan bemalol yuzma yuz o'tirib kelgusi masalalarni muhokama qilib olamiz agar madridga borsam-u ikkilanda ravvin lekin kelisha olmasakchi siz bilan unday bo'lmaydi yepiskop uni ishontirdi konservativ bo'lsamda realistman sizga o'xshab birgalashib eng ma'qul chorani o'ylab topamiz bunga ishonaman agar ishonchingiz pand bersa bosim o'tkazdi kuyovish valdespinuning asabi taranglashdi biroq o'zini bosdi chuqur nafas olib xotirjam javob qaytarishga kirishdi ye huda oxirida ikkimiz bir qarorga kela olmasak do'st bo'lib qolamiz va o'zimiz yaxshi deb bilgan ishga kirishamiz va'da beraman xuddi shunday bo'ladi minnatdorman yepiskop javob qaytardi kuyovvesh va'dangizga ishonib madridga boraman kelishdik ayni paytda eshigingizni qulflang hech kim bilan gaplashmang narsalaringizni yig'ishtiring hammasi tayyor bo'lishi bilanoq sizga nima qilish kerakligini aytaman baldespino tin oldi ishonchingizni yo'qotmang tez orada ko'rishamiz Valdespino aloqani uzib yuragini changalladi kuyovvishni nazorat qilish uchun yalinib yolvorishning o'zi yetmaydi chog'i kuyovvesh vahimaga tushib qoldi xuddi said kabi ikkovi ham asl manzarani ko'ra olishmadi yepiskop noutbukini yopib qo'ltig'iga qisgancha tashqariga yo'naldi va nimqorong'u yo'lak bo'ylab ketdi u sobor tashqarisiga chiqib muzdek tungi havodan simirib nafas oldi so'ngra maydonni kesib o'tib qirollik saroyi tomon jo'nadi valdaspino saroyning asosiy kirish eshigi tepasiga o'rnatilgan ispan gerbiga nazar soldi gerbda ikkita gerkules ustuni hamda plus ultra yanada oldinga ma'nosini beruvchi qadimiy shior bilan o'ralgan toj aks etgandi ba'zilar bu shior bir necha asr avvalgi ispaniya oltin asrida boshqa hududlarni egallashga chorlovni bildiradi deb ishonsa boshqalar jannatdagi hayot mana shu ustunlar oralig'ida joylashgan degan qarashga qo'shilardi nima bo'lganda ham yepiskop shior kundan kun ahamiyatni yo'qotayotganini his qildi saroy uzra hilpirab turgan ispan bayrog'iga ko'z tashlarkan chuqur xo'rsindi ko'z oldiga o'layotgan qirol keldi uning qadri bilinadi menga undan behad qarzdorman so'nggi oylarda baldespino har kuni shahar tashqarisidagi palasio ndela sarsuelada betop yotgan sevimli do'sti ispan qiroli huzuriga boradi bir necha kun avval qirol yepiskopni yoniga chorladi uning nigohlarida tashvish zohir edi antonio shivirladi qirol o'g'limning unashtiruvi shoshilinch qaror bo'ldi deb qo'rqaman aniqroq aytganda ahmoqona qaror deb o'yladi yepiskop ikki oy muqaddam shahzoda tanishganiga ko'p bo'lmasa ham ambra vidalga uylanmoqchi ekanini valdaspinoga aytgandi o'zboshimcha qarordan aqli shoshgan yepiskop xulyandan mulohaza bilan ish tutishini so'rab yolvordi shahzoda ambrani sevishini hamda otasi yagona farzandining to'yini ko'rishga haqqi borligini aytib e'tiroz bildirdi bundan tashqari xulian agar ambra bilan turmush qurmoqchi bo'lsa ayolning yoshini inobatga olib shoshilishlari kerakligini ta'kidlagandi valde spino qirolga qarab siniq jilmaydi gapingizda jon bor qirolim don xuliyaning kutilmagan taklifi hammamizni hayratga soldi biroq farzandingiz sizni baxtli qilishni istadi xolos o'g'lim mamlakati oldidagi burchini bajarishi zarur otasi oldidagi emas behol gapirdi qirol senyorita vital yoqimtoy bo'lishi mumkin baribir uni yaxshi bilmaymiz u bizning qatlamga begona don xuliyanning taklifini qabul qilishi ortida qanday maqsadlar yotgani meni qiziqtirmoqda juda shoshilinch nigoh taklifini o'zini hurmat qilgan ayol rad etgan bo'lardi haqsiz zot oliylari ma'qulladi valdaspino don xuliyan ayolga deyarli tanlov imkoniyatini qoldirmaganini bilsa ham qirol ohista qo'l cho'zib yepiskopning qoq suyak qo'lidan tutdi Qadirdonim, vaqtning yildek o'tishini qarang ikkimiz ham ulg'aydik sizga minnatdorchilik bildirishni istayman yillar davomida donolik bilan maslahatlaringizni ayamadingiz eng og'ir damlarda rafiqamni yo'qotganimda mamlakatimizdagi o'zgarishlar davrida yonimda bo'ldingiz bildirgan ishonchingiz menga quvvat bag'ishladi do'stligimiz men uchun ulkan sharaf doim uni qadrlayman qirol jilmaydi antonio bilaman men bilan qolish uchun ko'p qurbonliklar berdingiz rimdan voz kechishingizga to'g'ri keldi valdespino yelka qisda kardinal bo'lishim meni xudoga yaqinlashtirib qo'ymasdi mening joyim hamisha shu yerda sizning yoningizda bo'lgan sadoqatingiz haqiqiy boylik qirolim yillar mobaynida ko'rsatgan samimiyatingizni men ham aslo unutmayman qirol ko'zini yumib yepiskopning qo'lini mahkam qisdi antoniyo xavotirdaman hademay o'g'lim ulkan kemaning kapitaniga aylanadi lekin u hali tayyor emas iltimos qilaman unga yo'l ko'rsating uning yo'lchi yulduzi bo'ling murakkab vaziyatlarda qo'llab quvvatlang yiqilishiga yo'l qo'ymang eng muhimi agar yo'ldan adashsa yolvoraman antonio to'g'ri yo'lni ko'rishiga ko'mak bering Amin. shivirladi yepiskop so'z beraman zot oliylar aytganingizdek bo'ladi muzdek oqshomda maydonni kesib o'tarkan voldespino samoyga boqdi qirolim iltimos unutmang nima qilsam ham so'nggi tilaklaringizni bajo keltirish uchun qilyapman yepiskopni bir narsa tinchlantirardi qirol televizor ko'rish uchun juda holsiz edi agar zoti oliylari bugun bilbauda sodir bo'lgan voqealarni ko'rganda bormi sevimli mamlakati boshiga tushgan kunlarni yuragi ko'tar olmagan bo'lardi valdespinoning o'ng tarafida temir darvozalar ortida beylen ko'chasi bo'ylab televideniye avtobuslari to'planib sun'iy yo'ldosh antennalarini kengaytirmoqda edi qo'zg'unlar deb o'yladi yepiskop ularni ko'rib oqshomgi shamol uning ridosini hilpiratadi aziz do'stlar kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'ling qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying shu orqali siz keyingi ki videolarimizni ham o'tkazib yubormaysiz <laughs> yigirma beshinchi bob lendon bostirib kelayotgan hissiyotlarni jilovlashga urinib o'ziga o'zi aza tutishga hali ulguraman dedi lendon allaqachon uinstondan kameralarni tekshirib qotilni topishga yordam beruvchi barcha kerakli ma'lumotlarni qidirishni qo'shimcha ravishda avilla hamda yepiskop valdespino o'rtasidagi aloqalarni aniqlashni ham tayinlagandi agent fansekaning qorasi ko'rindi u hali ham telefonda gaplashardi si si fanseka suhbatni tugatib tosh qotib turgan ambraga o'girildi sinyorita vidal ketishimiz kerak don xulian zudlik bilan sizni qirollik qasriga yetkazishimizni buyurdi ambra ortga tisarildi edmandni bu ahvolda tashlab ketmayman u choyshab o'ralgan jasadga qarab yura boshladi endi bu ish bilan mahalliy hukumat shug'ullanadi e'tiroz bildirdi fanseka hademay isquvar kelib zaruriy choralarni ko'radi hozir ketishimiz kerak siz xavf ostidasiz degan xavotirdamiz hech qanaqa xavf yo'q menga Oshqirda ambra soqchi tomon qadam tashlab qotilda meni otishga juda qulay imkoniyat bor edi lekin u bunday qilmadi uning nishoni edmond bo'lgan bu ko'rinib turibdi sinyorita vidal fansekaning bo'ynidagi tomirlari bo'rtib chiqdi shahzoda sizni madridda kutyapti u xavfsizligingizdan tashvishda unday emas xulian siyosiy ta'sirdan tashvishda fanseka chuqur nafas oldi va ovozini pasaytirib dedi senyorita vidal bugungi hodisalar ispaniya uchun katta zarba bo'ldi shuningdek shahzoda uchun ham tadbirga mezbonlik qilishingiz juda omadsiz qaror edi lendonning boshi ichida uinstonning ovozi yangradi professor muzey xavfsizlik kamerasi binoning tashqi kameralarini tekshirib chiqdi nimadir topildi shekilli buni eshitib lendon darhol fansekaga qo'l silkidi va qo'riqchi bilan ambra orasidagi bahs bo'lindi janob tushuntirdi lenden kompyuterning aytishicha muzey tomiga o'rnatilgan kameralardan biri qotil chiqib ketgan avtomobilning rasmini qisman olishga ulguribdi rostdanmi ajablandi fanseka lengdon lenden eshitganlarni oqizmay tomizmay so'zlab berdi qora sedan xizmatchilar xiyobonidan chiqib ketgan mashina raqami yuqoridan ko'rinmagan old oynasiga noodatiy stiker yopishtirilgan qanaqa stiker so'radi agent mahalliy politsiyaga uni qidirishni aytishimiz mumkin bu stikerni lendonning boshi ichida javob qildi uinston taniyolmadim ammo uning o'lchamini dunyodagi hamma belgilarga solishtirib chiqqach bitta o'xshashini topdim uinstonning tezkorligi lendonni hayratga soldi stikerdagi belgi davom etdi uinston qadimgi alkimyoviy belgi amalgamatsiya ya'ni birlashish bilan mos kelardi nima nima lendon stikerda birorta to'xtash joyi yoki siyosiy tashkilot logotipini kutgan edi mashinadagi stikerga birlashish belgisi tushirilgan ekanmi fanseka nima haqida gap ketayotganiga tushunmadi uinston bu yerda qandaydir xatolik ketgan dedi langdon al kimyoviy jarayon belgisini ko'rsatish kimga ham kerak bilmayman javob berdi uinston bu men topgan yagona muvofiq variant o'xshashlik to'qson to'qqiz foiz lendonning tasavvurida birlashishning alkimyoviy ramzi shakllandi uinston mashina oynasida nima ko'rganingizni aniq tasvirlab bering kompyuter darhol javob qaytardi demak belgida bitta vertikal chiziqlarni kesib o'tgan uchta gorizontal chiziqchalar bor vertikal chiziqchaning uchida tepaga qaragan gumbaz joylashgan. aq o'sha lendenning qovog'i o'yildi tepaga qaragan gumbaz ustida qoplama bormi ha Xa. har bitta tarafda kalta gorizontal chiziq o'tgan shubhaga <sharpyakiyo> hojat yo'q aniq birlashish ramzi lendon bir muddat o'ylanib so'ng so'radi uinston xavfsizlik kamerasidan olingan tasvirni yubora olasizmi albatta mening telefonimga yuboring talab qildi fanseka lendon qo'riqchining telefon raqamini uinstonga aytgach bir soniya o'tar o'tmas sms signali eshitildi hamma fansekaning telefoni atrofiga yig'ilib ekranda aks etgan bo'm bo'sh xiyobondagi qora sedanning yuqoridan olingan oq qora suratiga qaradi mashina oldi oynasining chap tarafida pastroqda uinston tasvirlagan belgi ko'rinib turardi birlashish juda g'alati o'ylanib qolgan lenden barmoqlari bilan ekrandagi rasmni kattalashtirdi va diqqat bilan tikildi professor darhol muammoni aniqladi bu birlashish emas xitob qildi u garchi ekrandagi rasm uinston tasvirlab berganga deyarli o'xshash bo'lsa ham aniq bir xil emasdi ramzshunoslikda esa deyarli o'xshash va bir xil o'rtasidagi farq natsistlar svastikasi bilan xotirjamlikni ifodalovchi buddizm ramzi o'rtasidagi farq kabi katta ahamiyatga ega mana nima uchun inson miyasi ba'zan kompyuterdan yaxshiroq ishlaydi bu bitta stiker emas dedi landen balki bir biriga tutashtirilgan ikkita har xil stiker pastdagi stiker papa xochi deb ataladi hozir u juda mashhur vatikan tarixidagi eng liberal papa saylangandan so'ng jahondagi minglab odamlar papaning yangi siyosatini qo'llab quvvatlash ramzi sifatida uch chiziqli xoch suratini chizib ko'rsatishardi hatto landonning ona shahri massachustsdagi cambridg shaharchasida ham bu holat avj olgandi tepadagi u shakilli belgi esa davom etdi lenden butunlay boshqa stiker ha ha endi tushundim haqligingizni xitob qildi uinston hozir bu kompaniyaning telefon raqamini topaman <hazır> uinstonning tezligi yana bir bor lengdonni hayratga soldi kompaniyaning logotipini qachon tanishga ulgurdi juda <hazır> yaxshi dedi u kompaniyaga qo'ng'iroq qilsak mashinaning iziga tushishadi fansaka hali <hazır> ham <bu> hech nimani <kampanya> anglamagandi iziga tushishadi qanday qilib qotil mashinani ijaraga olgan tushuntirdi lengdon gumbaz shakliga ishora qilib bu uberning logotipi agar video yoqqan bo'lsa layk like bosing do'stlaringizga ham ulashing shu orqali siz bizning kamtarona mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz yigirma oltinchi bob fansekaning ko'zidagi ikkilanishni ko'rib lenden agent aynan nimadan ajablanganini tushunmadi oynadagi stiker ma'nosining tez topilishidanmi yoki admiral avillaning ijaraga mashina olganidanmi qotil uber buyurtma qilibdi deb o'yladi landen bu yo o'ta aqlli yo g'irt kalta o'ylangan qaror bo'lishi mumkin ehtiyojmandlar uchun har yerda hozir va nozir avtomobillar xizmati uber oxirgi bir necha yillar ichida butun dunyoga keng tarqaldi mashina zarur bo'lgan vaqtda istalgan odam smartfon orqali buyurtma berishi hamda o'z mashinasidan improvizatsiyalangan taksi o'rnida foydalanib qo'shimcha pul to'lash ilinjida yurgan uber haydovchilarini yollashi mumkin edi ispaniyada rasman ish boshlaganiga uncha ko'p bo'lmagan uber kompaniyasi o'z haydovchilaridan old oynaga u logotipini yopishtirishni so'rardi aftidan qotil qochgan mashina haydovchisi yangi papaning ham muxlisi ko'rinadi agent Fonseca dedi Langdon. uinston qora sedan suratini mahalliy politsiyaga yuborib patrul xizmatlariga tarqatishni so'radi tezroq qotilni topib yo'lini to'sish zarur fansekaning og'zi lang ochilib qoldi yuqori darajada shug'ullangan agent aftidan sichqon mushuk o'yinlariga odatlanmagan edi qo'riqchi uinstonga nima deyishni bilmasdi ishini yengillashtirgani uchun minnatdorlik bildirsinmi yoki birovning ishiga burun siqmaslikni aytsinmi uinston uberning shoshilinch raqamiga qo'ng'iroq qilmoqda yo'q buyruq berdi fanseka raqamni bering o'zim gaplashaman uber operatori kompyuterdan ko'ra qirollik gvardiyasi katta agentiga tezroq yordam beradi fanseko haq bo'lishi mumkin o'yladi Langdon. qolaversa ambrani madridga olib borgandan ko'ra gvardiya soqchisi qotilni tutishga ko'maklashgani ma'qulroq tuyuldi uinstondan kerakli raqamni olgan fanseka qo'ng'iroq qilishga tutindi lendenning xayolida xuddi qotil bir necha daqiqadan so'ng qo'lga tushadigandek edi mashinalar qayerdaligini aniqlash u berga cho't emasdi Qo'lda smartfoni bor har qanday mijoz yer yuzidagi barcha uber haydovchilarini muammosiz aniqlay olardi fanseka bajarishi kerak bo'lgan yagona vazifa kompaniyadan biroz oldin gugen hayem muzeyidan yo'lovchi olib ketgan haydovchining aniq manzilini so'rash xolos hostiom so'kindi fanseka autom tizad u ekrandagi raqamlardan birini bosib kutdi aftidan soqchi menyuga duch kelgan chog'i professor uber bilan gaplashib mashinaning iziga tushishini aytaman va ishni mahalliy hokimiyatga topshiraman undan keyin agent diaz ikkimiz siz va senyorita vidalni madridga eltib qo'yamiz meni madridga so'radi landon taajjublanib kechirasiz sizga qo'shila olmayman qo'shila olasiz va qo'shilasiz dedi Fonseca qat'iy ohangda o'yinchog'ingizni ham birga olasiz qo'shib qo'ydi u quloqchinga ishora qilib uzr so'rayman qattiqroq ohangda javob qildi Langdon. siz bilan madridga borishimning hech iloji yo'q Ta'jub dedi fanseka sizni garvard professori deb o'ylagandim Langdon tushunmadi shunday garvardda dars beraman yaxshi fanseka chort kesdi u holda boshqa chorangiz yo'qligini anglaydigan darajada aqllisiz deb umid qilaman shunday deb agent telefonni qulog'iga tutib nari ketdi lenden uning ortidan kuzatib qoldi bu yana nimasi bo'ldi professor ambra lendenga yaqin kelib orqasidan pichirladi meni eshitishingiz kerak bu o'ta muhim lenden ortiga o'girilib ambraning yuzidagi qo'rquvini ko'rib ajablandi ayoldagi shok holati o'tib ketgan bo'lsada uning ovozi nochor ammo tiniq eshitilardi professor davom etdi u taqdimotda sizni ko'rsatish orqali edmond sizga bag'oyat hurmatini bildirdi shu sababli sizga ishonyapman bir gapni bilishingiz kerak landen ayolga tikildi edmondning o'limi mening aybim shivirladi ayol ko'zlari jiqqa yoshga to'lib tushunmadim ambra asabiylashib fansakaga ko'z tashladi va davom etdi mehmonlar ro'yxati oxirgi daqiqa qo'shilgan ism uni eslaysizmi ha

shoshilmang o'zingizni bosing lenden titrayotgan yelkadan mahkam ushladi menga ayting nega qo'shdingiz bu ismni ro'yxatga ambra xavotir aralash yana bir marta fansakaga qarab qo'ydi soqchi yigirma metrcha narida telefonda gaplashayotgandi professor men qattiq ishonadigan bir inson oxirgi daqiqalarda xabar yuborib admiralni ro'yxatga qo'shib qo'yishimni iltimos qildi uning iltimosi taqdimotga kirish boshlanmasdan bir necha daqiqa oldin bo'ldi men band edim shuning uchun o'ylab o'tirmasdan aytganini qildim aytmoqchimanki u dengiz kuchlari admirali edi yetti uxlab tushimga ham kirmagandi ayol edmordning jasadiga qaradi va qo'li bilan og'zini yopdi mana endi ambra pichirladi lenden avillaning ismini ro'yxatga qo'shishni kim so'ragandi ambra qattiq yutindi bo'lhuz turmush o'rtog'im valyaxd shaxzoda don xulian lenden quloqlariga ishonmadi gugen haye muzeyi direktori ispaniya shahzodasining edmond kishga qarshi uyushtirilgan suiqasdga yordamlashgani aytyaptimi bo'lishi mumkin emas ishonchim komil saroydagilar qotil shaxsdan xabar topishimni kutmagan davom etdi ayol ammo endi men bilaman hayotim xavf ostidami deb qo'rqyapman lendon qo'lini uning yelkasiga qo'ydi bu yerda xavfdan xolisiz unday emas dedi ayol qat'iyan hozir siz tushunmaydigan voqealar sodir bo'lyapti ikkimiz ham tezroq chiqishimiz kerak bu yerdan hoziroq biz qochib keta olmaymiz. lenden e'tiroz bildirdi biz hech qachon iltimos meni eshting. ambra iltimos qildi Edmundga qanday yordam qilishni bilaman nimalar deyapsiz lendin ayol hamon sarosimada deb o'yladi edmondga endi hech kim yordam qilolmaydi qo'limizdan hech nima kelmaydi Аташасиз. xotirjam ovozda gapirdi Амбра. Лекин dastlab u yerdan chiqib Эдмонднинг Барселонадаги уйига borishimiz керак. Нима ҳақда gapiryapsiz diqqat bilan eshiting Эдмонд bizdan nima istaganini bilaman ambra shivirlagancha lendenga nima qilish kerakligini tushuntirdi uni tinglarkan lendenning yurak urishi tezlashdi e hey, xudoyim o'yladi u ambra haq bu hamma narsani o'zgartiradi gapini tugatgach ambra professorga qattiq tikildi -tik -tik xo'sh endi bildingizmi nega bu yerdan ketishimiz kerakligini lenden ikkilanmay bosh yirg'adi uinston quloqchinga yuzlandi u ambra menga aytganlarni eshitdingizmi eshitdim professor bundan xabaringiz bormidi yo'q lendon navbatdagi jumlalarni ehtiyotkorlik bilan tuzdi. uinston kompyuterlar egalariga sadoqat sezadimi yoki yo'q menga qorong'u ammo agar sizda zarracha bo'lsa-da edmondga nisbatan sadoqat bo'lsa buni isbotlash vaqti keldi yordamingizga muhtojmiz. anglaganingiz audio kitob javoni mutolaa zavqidan bahramand bo'ling